davriy sistema va davriy qonun oltmishinchi test o'zbekcha to'plam bo'yicha ellik to'qqizinchi test ruscha to'plam bo'yicha x yod to'rt nol butun nol ikki mol demak buni tarkibida to'rt butun o'ttiz olti ko'paytirilgan n avogadro ya'ni bir moldagi zarrachalar soni oltiyu nol ikki o'n darajasi yigirma uchga teng bu oltiyu nol ikki o'n darajasi yigirma uchga teng har bir mol moddada shuncha zarracha bo'ladi demak bundan to'rt butun o'ttiz olti marta ko'p bo'lsa to'rtu o'ttiz olti mol deb olsam bo'ladi en avakadroni o'rniga shunchaki mol deb yozib qo'yishimiz mumkin chunki n avakadro bu bir moldagi zarrachalar soni ya'ni avakadro soni shuncha dona elektron mavjud to'rt butun o'ttiz olti dona elektron bu demak to'rt butun o'ttiz olti mol elektron bu ho'p nol butun nol ikki mol moddada to'rt butun o'ttiz olti mol elektron bor 1 mol moddada 1 mol moddada necha mol elektron bo'ladi buni topamiz va shundan foydalanib demak bitta molekulada nechta işte elektron bo'lishini topish mumkin mana shu yerda chiqqan son bu 1 mol moddadagi elektronlar soni yoki bitta molekuladagi elektronlar soni bo'ladi bu yerdan demak 218 mol elektron chiqadi 1 mol modada 218 mol elektron bo'lsa bitta molekulasida 218 ta elektron bo'ladi ho'p yodga qaraymiz davriy sistemaga nechinchi element demak yod 53-chi element yod demak har bitta yod tarkibida 53 ta elektron bor degan. 53 ni 4 ga ko'paytiraman demak 218 ta elektron teng bo'lishi kerak 53 ko'paytirilgan 4 va plus x nechinchi element bo'lsa shuni elektronlar soniga teng bo'ladi ni 4 ga ko'paytirsam ikki yuz o'n bo'ladi xato yozib ikki 212 bo'ladi 212, 212, 212 ni bu yerga ayirish qilib o'tkazadigan bo'lsam 6 qoladi to'g'rimi demak bu 6-chi x teng 6 ga bo'ladi ya'ni 6-chi element bo'lishi kerak 6 ta elektron bo'lishi uchun 6-chi element bu uglerod demak C javob